Umuman joy yo'q. Yo'q. Bizni o'zimiz o'tirgan joyimiz. Hurmatli o'rtoqlar, man hozir mana besh barmoqlariga keldik. Pastdagi ikkinchi bo'limda ham, birinchisida ham umuman joy yo'q. Yo'q. Bizni o'zimiz o'tirgan joyimiz. Joy yo'q. Odam, mashinalar битком. O, bir yerlargacha. U yoqda ham joy yo'q, bu yoqda ham joy yo'q. Joy bor ekanmi bu yoqda? Bu yerdachi yo'q. Joy yo'qmi? Ha, aka, joylashdinglarmi? Yo'q, hali joy занят ekan hammasi. Bo'shashi bilan kiramiz, xudo xohlasa. Очередь da turibmiz. Aka, joylashdinglarmi? Ya endi aka, xudo xohlasa bo'shab qolibdi. Aka, sizlar ham hali joylashmadinglarmi? Hali joylashmadinglarmi? Ha, biz endi. Akaga сразу tez bitta yaxshi joydan. Juda ham ko'pchilik hozir suratga tushishga ko'nmadi. Endi bugun to'g'risi ovqatlangan kelib, maza qilib dam olgan kelgan odam ba'zi bir suratga tushgisi kelmaydi, lekin ko'pchiligi bizni oling, bizni съёмка qiling, bizga aksiyalar qilaylik deyishyapti hozir. Lekin rostdan ham joy oldindan qo'ng'iroq qilib, oldindan joylarni band qilib kelishinglarni maslahat beraman.